Qadim zamonda bir zolim podshoh bor edi. Kunlarning birida podshoh dono vaziri bilan ovga chiqdi. Shu payt vayroni ustida ikki boyqush so'zlashib o'tirganini ko'rib qolishdi. Dono vazir to'xtab, ularga quloq soldi va "Vo ajab!" deb yig'lay boshladi. "Nega yig'layapsan?" deb so'radi podshoh. "Ana u boyqushlarning gaplariga yig'layapman," dedi vazir. Podshoh hayron bo'lib, "Boyqushlar nima deyapti?" deb so'radi. "Ey hukmdorim, birinchi boyqush qudanda bo'laylik. Qizingni meni o'g'limga ber. Qaliniga nima desang beraman deyapti. Ikkinchisi esa qaliniga 10 ming vayrona uy berasan," dedi. Shunda birinchi boyqush aytdiki, "Agar mana bu zolim podshoh omon bo'lsa, so'raganingni bir yildan keyin beraman," deb aytdi. "Men boyqushning mana shu gapiga yig'layapman," dedi vazir. Bu gaplarni eshitgan podshoh, "Nahotki men bir yil ichida 10 ming uyni vayron qilsam, men shu qadar zolimmanmi?" "Shunaqa deyishyapti," dedi vazir yelka qisib. "Endi nima qilishim kerak?" so'radi podshoh boyqushlarga tikilib. "Endi adolat ko'rsatib, barcha zulmingiz uchun tavba qilishingiz kerak," deb javob berdi dono vazir. O'sha kundan boshlab dono vazirning go'zal hiylasi sabab podshoh tavba qilib, odillik bilan hukmronlik qildi.